Hozirgi kunda internetni portlatgan trenddagi tog'amizni original topdik. Shohimardon soylari, Shohimardon soylari, sollarim maqomi, sollarim maqomi. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Alaykum Yaxshimisiz? assalom, yaxshimisiz? Tog'a, yoshingiz nechida? Yoshim, xudo xohlasa, 55 da. 55 da. Necha yildan beri ijod qilasiz? Shu 5-sinfdan beri. 5-sinfingizdan beri ijod qilasiz. Tog'a, hozirgi paytda sizni videongizni Instagramda qaysi bloger yoki Instagram profil qo'yadigan bo'lsa, trendga chiqib ketyapti. Hurmatli do'stlar, tog'amiz o'zini original profil bilan hozir kollaboratsiya qilyapmiz. Bemalol o'zlarini original profillariga obuna bo'lib olishingiz mumkin bo'ladi. Tog'a, ko'pchilikdan bitta qiynayotgan savol bor. Siz to'ylarga yoki xizmatlarga chiqasizmi? Yo'q, to'yga emas, shu tug'ilgan kun, shanbalik, Uzkuy kurgularga. o'zgina so'zlar chiqqan bo'lsa, mayli. Hurmatli do'stlar, tog'amizni originalni topdik. Siz qayerlisiz, tog'a? Mana shu Ovol qishlog'idan, Yetti buloqdan. Avvali Yetti buloqdan. Xullas, o'zimizni farg'onalik tog'amiz ekan. Hozir tog'amiz internetda trendga aylanishyapti, trendga chiqib ketishyapti. Original profilga obuna bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Farg'ona Info doim sizlar bilan. Rahmat.